Yemishi suvi ichadi. Endi kattalari bular 2 yil, 1 yil bo'lganlari. Orasida 1 yillik ham bor, 2 yillik ham bor. Hammasi tovuq bularni tuxum doğadi. Bu yoqda jo'ja yotgani bor. Ko'rishlar mumkin. Обязательно bunga ham yemini berib qo'yish kerak, bo'lmasa tuxum tug'maydi. Va suv va yotishga joy. Va tur обязательно kerak tur. O'tirishga xoda deyiladi Xorazmda tilida. Mana shu oqi 2 oy, 2 yillik, mana shu 2 yillik ko'rib turibsizlar. Mana Mashalloh deb bitta like bosib yuboringlar, ko'z tegmasin. Mana hammasi tirik, o'ynab kulib yuribdi. Mama kelmaydi kamera, agar yem bilan kelsa yugurib keladi. Ko'rishlar mumkin. Yuribdi. Shular uchun bitta like bosib yuboringlar, hozir yana bittasini ko'rsataman. Ko'rishlar mumkin jo'jalar yurishini. Jo'jalar har xil parodalar bor bularning. 2 oylik jo'jalar, orasida kichkinalar 1,5 oyliklari ham bor. O'lmasligi uchun har doim ichadigan suvni tozalab turish kerak. Bo'lmasa vafot etadi. Bunga Makkaning o'ratilgani beriladi, drabikadan chiqarilgani. Mana bu kasalda mana shu yuqtira olishi mumkin bularga. Shuncha обязательно mana shusini suvni tozalab yurish kerak. Mana ko'rishlar mumkin azizlar. Bu yerda 20 ta jo'ja bor. Обязательно jo'jaxonani oldi setka bo'lish kerak, havo tozalanib turishi uchun. Agarda katta fabrikalar bo'lsa, ventilyator qo'yib qo'yiladi. Biladi hamma buni. Bo'lmasa vahshiy havo bo'lmaydi bu yerga. Mana do'stlar, mana shu oq 2,5 oylik. 2 oylik deb bergan, 2,5 oylik mana shu. Mana shu bilan. Do'stlar, mana doning ishini ham ko'rishlar mumkin. Hozir to'ydi bular, xudo xolasa. Keyingi safar yana bitta video ko'rib chiqaraman. Doning ishi. Mana shunaqa o'tiradigan xodadan yasab berish kerak. Xoda bo'lmasa almaturdan. Chunki bo'lmasa o'tirib yota olmaydi kechqurun bular. Обязательно 1 oylik paytidan mana shunaqa kalta qilib yasab ko'rishlik. Va keyin undan keyin 2-chi etaj, 3-chi etaj, 4-chi etaj qilib qarshi katalgandan yasab borilaveradi. Ko'rib turganlarga mana ko'rib tursizlar mana qanaqa holdaligini. Uni olasa bular katalsa kuniga bitta tuxum tug'adi. Tovuqlari. Mana shu eng chaqqon mana shu joyda qo'rqmay kelaveradi. Videoga bir like bosib yuboringlar. Hammaga yetib olsa video. Unda biz boshqa joydagi tovuqlarni obzor qilib beraveramiz. Shular vaqtida tozalab, havo yaxshi bo'lib tursa, salqinroq bo'lsa, juda ajoyib bo'lib o'sadi bular. Jo'ja boqadiganlar uni yaxshi bilishadi. Mana ko'rib turibsizlar do'stlar. Mashalloh, bitta like bosib yuboringlar shu uchun. Mana yemishi yeyapti. Ko'rishlar mumkin. Bitta like do'stlar. Sizga hech nima ketmaydi-yu. Mana. Jo'ja mana shunaqa kataladi. Bitta like do'stlar.
ko'rishlar mumkin jo'jalarni. Do'stlar, mana bu yerda jo'jalar yuribdi. Sekin boraylikchi. 8 ta jo'ja chiqargan bu. Bittasi nobud bo'ldi. Kish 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 kish. Kameradan qo'rqib ketyapti bular. Обязательно toza havoga chiqarib turish kerak har 2 kundan. Bo'lmasa nobud bo'lib qolishi mumkin. Do'stlar, kuninglar xayrli bo'lsin. Biz videoni yakunlaymiz. Hammaga sog'lik, salomat. Bitta like bosib ketinglar.